Assalomu alaykum azizlar, barchangizga a'lo kayfiyat tilab qolgan holda biz Showbiz News ko'rsatuvini boshlaymiz. Bugun kayfiyatim a'lo chunki studiyada bir o'zimman, Zara yo'q. Shunday ekan azizlar, bugun men bilan asto zerikmaysiz mehmonlarimiz keladi. Va bu payt meni telefonim, bo'rini eslasang quloq ko'rinadi deganlaridek, Zara aloqaga chiqyapti. Bonjour Paris. Assalomu alaykum Bobur. Bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlar, barchangizga assalomu alaykum deyman. Va alaykum assalom. Qalaysiz o'zingiz, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Voy, Eiffel minorasiga bir ham yarashibsiz. Ey, o'sha yerda qolib ketsangiz ham yarashar ekan lekin Zara. Xursand bo'lmang Bobur, tez kunda qaytaman. Zara, siz ko'rsatuvni olib boraman deya xursandchilik bo'lmasin. Ha, mayli, endi qaytganingizda hech bo'lmasa quruq qaytmassiz, nimadir sovg'a olib kelarsiz. Albatta. Tez kunlarda ko'rishamiz. Ko'rib turganingizdek, men Eiffel minorasining yonidaman. Butun dunyodan olgan bino. Biroq maqtanish yaxshi ko'radi. Yomg'ir yog'moqda, lekin ob-havo bizga ta'sir qilmaydi, Bobur. Ha, ko'ryapman, ta'sir qilmayapti. Bu safar birga borarmiz endi. Albatta, keyingi sayohatimizda birga bo'lamiz. Barchaga xayr. Bo'pti, mayli, yaxshi aylaning. Tezroq qayting. Hazirlashuvdim, o'z Zara bo'lsa baribir yaxshi studiyada, lekin bo'lmasa ham yaxshi. Xullas, o'rtoqlar, biz boshladik. Tomosha qilinglar, bugun boshqacha bo'ladi. O'rtoqlar, to'g'risini aytsam, yonimda chiroyli qiz chiroyli bo'lib turishiga o'rganib qolgan ekanman. Shunday ekan bugun Zara bo'lmasa ham Zarinani chaqirdim. Zarina yo'ldosh va bizning mehmonimiz. Xush kelibsiz. Siz uchun o'zim qarsak cholaman chunki boshqa hech kim yo'q. Zara panorni bosa olmayman lekin. Siz o'zingiz alohida o'rningiz bor, Zarina. Qalaysiz? Rahmat sizga, rahmat zo'r. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Zara pas zerikib qolmayapsizmi? Yo'q, Zara qancha bo'lmasa shuncha yaxshi menga. Zara eshitdingizmi? Keyingi safar siz choping bilan. Mayli, o'zingizdan gapiring. Siz o'zingiz ko'rinmay qoldingiz shu kunlarda. Nimaga? Yo'qsiz. Mazam yo'q deb, bolnitsadaman. Aa, tinchlikmi? Kasal bo'lib qoldim. Biz ham nima deydi, jonli narsamiz, biz ham kasal bo'lamiz. Siz ham odamsiz-a? Biz ham odammiz, kasal bo'lib turamiz, yo'talib turamiz, ismalab turamiz biz ham. O'zi Zarina Yo'ldashevani ijod olamiga kirib kelishiga nazar soladigan bo'lsak, raqqosa sifatida kirib kelgan va uncha-muncha raqqosaga nasib qilmaydigan tarzda kirib kelgan. Ya'ni Yulduz Usmonovani 2018-yilgi konsert dasturlarida primadonnamiz Zarina Yo'ldashevani o'zlari qo'ldan ushlab chiqarib, mana yangi raqqosa Zarina Yo'ldasheva deb e'lon qilganlar. Necha yoshda bo'lgan o'sha payt? 18. Bu go'zal qizimizni o'yin boshlaganiga endigina 2 yil bo'ldi va bu qizni egasi Alloh. Men aytmoqchi bo'lganim shu xalqni sevib, xalqni xizmatini qilsang, Zarinaxon, ham ota, ham ona, ham dedushka, ham babushka bo'lib seni boshda ko'taradigan xalq bo'ladi. Avvalalloh, hamisha boshlanganki chiroyli, go'zal bo'lib sahnani gullatib yur. Rahmat. Zarina! Hali ham qaramabsiz lekin, qo'y. Yo'q, yo, u yoqda yosh chiroyli bo'lganman. Ha, hozir qari xuniksiz. Endi necha yil o'tib ketdi? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 yil bo'pti. 6 yilda o'zgaradi-yu hamma. Nimaga o'sha raqqosalikni davom ettirmadingiz? Yulduz Usmonova siz olib chiqqan bir joyda. Yo'q, nimaga? Undan keyin ham yana ishladim ancha raqs sohasida. Raqs ustozim ishdan bo'shab ketganlar uchun boshqa ansambl ishga kirgim kelmadi-da. Ha. Keyin aktrisalik yo'nalishi ko'proq bo'lib ketdi. Qarasizdan ko'proq pul ishlasa bo'lar ekan. Yo'q, gap pulda emas. Yo, to'g'ri, bu ham 50% pulda. Lekin yaqin kunlarda o'zim ansambl ochmoqman, raqs ansambl. Xudo xolasa, o'zim solistka bo'lib yana chiqaman. Yaqin kunlarda. Tez kunlarda. Hozir shuni kiyimlarimiz, ism nomlari bilan hozir shug'ullanamiz. Zarina bo'lsa kerak, Zarina raqs ansambli bo'lsa kerak, Zarin. Ha? Zarin deb qo'ying. Zarin. Oh, ana. Zarin nurlari kabi deydi. Hali hech kim bilmaydi, birinchi marta aytyapman. Hamma bildi. Hech kimga aytib qo'ymanglar, lekin hech kim bilmasgan o'rtoqlar. Aynan bugun biz Yulduz Usmonova haqida gaplashdik. Hozir konsert bo'lyapti, xabaringiz bor? Ha, albatta xabarim bor. Bormadingizmi konsertga? Bilet oldim 29-ga, oxirgi final kuniga. Yana chiqqingiz kelmayaptimi shu Yulduz Usmonovani konsertlarida? Chiqqim kelyapti. Yetkazib qo'yaman.
Hozir esa mana 29-gacha hali vaqt bor. Keling konsert jarayonlarini birgalikda tomosha qilsak, menimcha yaxshi bo'lyapti. Yo'q-e? Ko'rardim. Yoshda ham olovli raqslari bilan sahnani yondirayotgan Yulduz Usmonovaning bu yilgi konsert dasturi ham kutilganidek avj pallalarida davom etmoqda. Dastur 4 qismdan iborat bo'lib, 3ta blokda 90-yillardan to 2007-2008-yillargacha chiqarilgan qadrli va hit taronalar yangrayotgan bo'lsa, konsertning so'ngida esa yangi qo'shiqlar ham muxlislarga taqdim etilmoqda. Mana hozir Yulduz Usmonova 60 yoshida ham mana shunday raqslarga tushyapti-da. Qarang, olovli. Nima deb o'ylaysiz? Siz 60 yoshga kirganingizda shunaqa raqsga tusha olasizmi? Bilmayman endi. Xudo xolasa, ungacha bo'lsa agar. To'g'ri. Endi bu hayot o'rtoqlar. Konsert mavzusiga qaytadigan bo'lsak, taxminiy hisob-kitoblarga qaraganda bu yil primadonnaning 360-chi konserti. Ammo ijodkor bu dasturdan so'ng tanaffus qilish istagida bo'lmoqda. Shunisini alohida ta'kidlash joizki, jonli ijroda berilayotgan konsert hatto 2 seanslab ham taqdim etilmoqda. Xonandagi qishning sovuq kunlari ham aslo xalaqit bermayapti. Kelasi dasturlarimizda esa Yulduz Usmonova bilan eksklyuziv intervyuni sizga taqdim etish istagidamiz. Shunday ekan bizni kuzatishda davom eting. Hozir esa Zarina Yo'ldoshevaning shaxsiy hayoti haqida gap boradi. Buni albatta tomosha qilish kerak. Qachon erga tegasiz? Of, jonga tegdi shu so'z. Shu gap peshonamizga yozilgan kun bo'ladi. Mana masalan, men ertaga to'y bo'lishini xohlamayman, lekin kuyov yo'q. To'y qachon bo'lishini bilmaymiz-da shundan keyin. Mana menman-da kuyov. Hammaga uylanur charchama deysizmi? O'zi bormi? Gaplashib yuradigan bo'lajak pochcha? Yo'q. Nega shunaqa bir chiroyli qiz bo'lsangiz? Bizdan eshik qisqami yoki bolalarni ko'zi ko'rmi bilmayman, gapirmaydi menga, gaplashmaydi men bilan. Oy alamjon jona. Bolalar qatti qarayapsiz. Men balki bolalarni ko'zdagi qizdirmas turman. Azob qilding o'g'ali. Peshonasi yozilgani bo'ladi. To'g'ri. Xo'p, ana endi men hozir savol tariqasida qisqa-qisqa jumlalarni o'qiyman-da. Yo, iltimos. Yo'q, oson. O'sha jumlani davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Men bugun ertalab turib telefonimni olib Instagramga kirdim. Keyinchi? Keyin yana telefonimni o'chirib, yana uxlashda davom etdim. Ikkinchi jumlam shunga o'xshash ekan. Instagram bir kun ishlamasa men kasal bo'lib qolaman. Va uni qaytarishga harakat qilaman qancha pul ketsa ham. Muma, saytni o'zi ishlamasa-chi? Siz ham borib qo'yamizmi saytni yonboshiga? Borib qo'yasiz. Men har doim televizorni o'chirib qo'yaman, qachonki u yerda o'zim chiqsam desam. Rostdan. Ha, o'zimni ko'rgim kelmaydi, klip kinolarimni. O'zingiz ham bilar ekansiz mahoratsiz ekanligingizni. Bu biz chaqirisharmidi mana desam mana maqtab. Eh, mayli, chiroy oyingizga aldanishyapti-da, endi nima ham birdik. Chiroyli bo'lish ham bir mahorat. Yonimdagi boshlovchiga har qaraganimda asabim buzilib ketadi. Men ham jamaza qilayotganim yo'q, shunchaki odam topolmadim bugun chaqirishga. Shu biznesdagi eng yomon ko'rgan odamim. Hech kim. Aldamang. Kim? Bilaman men. Siz bilasiz, o'z uchun bilib qo'ying, bo'ldi kichkim. Aytsangiz ayting, bo'lmasa o'zim ayting. Yo'q, aytmang. Ko'chada meni tanib qolishsa.
Rasmga tushildik siz bilan deyshat. Har oqshom uxlashdan oldin? Uxlashimdan oldin ovqat yeb uxlayman. Nima? Nima u ovqat yeb? Yo'q, netmay qo'yaveray. Rasan uxlashdan oldin ovqat yeysizmi? Ha? Nega? Qornim och bo'ladi. Semirib ketishdan qo'rqmaysizmi? Semizligimcha ash ko'rsin mani. Instagramga reklama qo'ydirib pulini berishmasa, uyga borib janjal qilaman. Rostdan. Hali unaqasi bo'lmagan, bo'lgan bo'lsa ko'ramiz. Menimcha oldin pulini olib, keyin qo'yasiz-ku. Hamma kliplarda ham, seriallarda ham oldin pulini olib, keyin chiqaman. Qancha olasiz? Aytmayman. Men o'zi yomon odam emasman-u, ammo sal tilim yomonda. Bir odamni ko'rsam g'ashim keladi. Uning ismi Etaman. Ayting. O'zi bilib qolmas, o'zi eshitib qolmas, xo'pmi? Mabab ketadi. Ko'rgan, ketgandek emas, farqi yo'q. Uzi ma boshqa deb bo'laman. Samir. Samir? Nimaga, nimasi yoqmaydi? Yoqmaydi, menga prosta. Nima uchun yoqmaydi Samir sizga? O'zi yoqmaydi, yaxshi odam emas chunki. Men bilganimda bugun chaqirmasdim Samirni, to'g'ri. To'y Samir chaqirdingiz. Kimni chaqirmasdingiz? Yo'q, kimni chaqirmasdingiz? Mani gapimni eshitmabdi-yu. Nimaga eshitma, eshitaman sizni. Orqada men eshitilyapman. Nima dedim bob? Nimaga kech qoldingiz o'zi? Uyga ushlanib qoldim. Nima uxladingiz-da, to'g'rimi? Mana tayyorlandim. Mana Zarina. Yo, mana Zarina, hozirgi yosh aktyorlarimiz ahvolini ko'ryapsizmi? Bitta serialda chiqib, darrov mana shu yulduzlik kasali. Mana darrov kech qoldi. Endi boshlayotgan bolani ham mana Zarina ketmoqchi. Eng qizig'i, undan oldin kech serialdan chiqishimni oldin kech kelsam, unaqa gap bo'lmasdi. Siz bilan qolinglar o'rtalda. To'g'rimi? Showbiz News'ni eng so'nggi yangiliklar bilan davom ettiramiz. O'tgan hafta Hamdam Sobirovni 350 ming dollarga mashina xarid qilganini aytib o'tgan edik. Bu haftada esa Hamdam janoblari birato'la uyini ham yangilab yubordi. Bu haqida esa o'zining Instagram sahifasida chiroyli videolar bilan bo'lishgan holda muxlislariga so'z ochdi. Agar yana qaytib qolsam yoshligimga mening sevgim qaytarilmas bitta bo'ldi. Biz ijodkorni yangi uylar bilan muborakbod etamiz. Albatta yaqin kunlarda uy to'yi qilib barcha ijodkorlarni bu xonadonga jam qilsa ham ajab emas. Yan hafta premyera qilingan bu taronaga Ozoda Nursaidova challenge e'lon qildi. Nazarimizda shu orqali Ozoda xonim O'zbekistonda nechta Jiguli borligini bilish istagida. Qani yurtimizda nechta ko'k Jiguli bor ekan? Nafaqat ko'k Jiguli, hali nechta Jiguliklar bor ekan? Challenge sharti qanaqa? Video qilasizlar Jiguli bilan. Video qilasizlar, meni belgilaysizlar va ko'k Jiguli degan hashtag qo'yasizlar. G'olibga zo'r sovg'amiz bor. Kim biladi deysiz, va'da qilingan sovg'a ham aynan ko'k Jiguli bo'lsa, ne ajab. Rayhon esa ayni sovuq pallalarda farzandlarini olib issiq o'lkalarga qarab yo'l oldi. Xonanda o'tgan dasturlarimizda aytganidek, oila a'zolari bilan birgalikda Dubay shahrida dam olmoqda. Biz esa dasturimizni mehmonlarimiz bilan birgalikda davom ettiramiz. Bizning navbatdagi mehmonimiz ikkinchi ota seriali orqali ko'pchilikni mehrini qozongan yosh aktyor Samir Mustafoyev. Hammaga assalomu alaykum. Qalaysiz, Zarina? Yaxshimisiz? Men ham yaxshiman. O'zingiz yaxshimisiz, yaxshi kelib oldingizmi? Men turganimda sizni nima so'raydi desam. Hozir siz yomonlab turdi. Yo'q, hazillashdim. Ha, endi biz bir-birimizni yomonlab turamiz, lekin yaxshi ko'ramiz. Yosh bo'lishiga qaramay ko'plab muxlislar orttirgan bu ijodkor haqidagi ma'lumotlar hali ko'pchilikka qorong'u. Bugun esa biz barchasiga oydinlik kiritamiz. Boshlanishiga yoshgina ijodkorni bilish savollarimiz bilan sinab ko'rish istagidamiz. Men bugun ertalabdan turib, yo'q, men ertalabdan turmadim. Nimaga? Chunki bugun serial syomkamiz yo'q, o'shaning uchun men obeddan keyin turdim.
Instagram bir kun ishlamasa? Instagram bir kun ishlamasa menimcha zerikib qolsam kerak. Men har doim televizorni o'chirib qo'yaman, qachonki u yerda o'zimni ko'rsam. Nimaga? Bilmayman. Hayajonlanmayman. O'zimni ko'ra olmayman televizorda. Qarshimdagi boshlovchiga har qaraganimda nimaga oyoq kiyimi ustidagi kostyum shimiga to'g'ri kelmaydi deyman. Bu stil. Shu biznesdagi eng yomon ko'rgan odamim. Hozircha unaqa inson yo'q, chunki hamma bilan yaxshi kelishaman. Balkin bo'lib qolishi mumkin. Ko'chada meni tanib qolishsa. Yoki rasmga tushishadi, yoki da siz anu bolasiz deyshadi. Har oqshom uxlashdan oldin 1.5 soat telefon tutib, keyin uxlayman. Men o'zim yomon odam emasman, ammo ammo yaxshi ham emasman. Nimaga? Yo endi inson idealni emas, o'shaning uchun ham har insonning o'zining minus taraflari bor. Sizdagi minus taraf? Sabrsizman va tez jahlim chiqadi-yu va tez so'nadi. U odamni ko'rsam g'ashim keladi. Uning ismi? Zarina. Zarina boy mani aytdi. Mana men Zarinani aytaman. Yaxshi bo'ldi. Yo'q, aslida unaqa inson yo'q. Zarina, Samirni serialini hozir ko'ryapsizmi? Endi Samirni seriali demaylik-ku, endi ikkinchi ota serialini tomosha qilyapsizmi? Men o'zimni seriallarimni ko'rmaganman. Endi qiziqmaysizmi? Mana meni o'rtog'im chiqyapti ekan. Qanaqa chiqyapti ekan deb ozgina bo'lsa ham. O'zimga qiziqmaganman. Samirga qanaqa qiziqaman? Ishonaman bunga. Serial ham kechagina tugadi. Bu borada qalay bo'ldi Samir? Menimcha bu birinchi serialingiz. Ha, serialda birinchi marta ishlashim. Siz bilan birgalikda u yerda professional ijodkorlar bor edi. Rixsil Abdullayev bor edi, Nilfar Sotiboldiyeva bor edilar. Ularni oldida bir hayajonlanib qolib, qanaqa bo'ldi vaziyat jarayon? Yo'q, qanaqa bo'lmadi. Hammamiz bitta oiladek bo'lib qoldi, yaqin bo'lib qoldi. Bir-birimizdan nima deydi? Uyalmasdan bemalol rol ijro etib anaqa kadr ortida hazillashib, xullas yaqin bo'lib qoldik hammamiz. O'zi umuman bu yoqga rejalar qanaqa? Mana serialni tasvirga olish jarayonlari tugadi, serialni o'zi ham tugadi. Bu yoqga nima rejalar, yana takliflar bo'ldimi yoki bo'ldimi? Shun bilan boshqa taklif berishmayaptimi? Yo'q, taklif bo'ldi. Kinoga ham bo'ldi bitta, serialga taklif bo'ldi. Hozir serialni qabul qildim. Xullas hozir keling bir-biringiz haqingizdagi o'sha jihatlarni yuz ko'zingizga qarab, yaxshimi yomonmi farqi yo'q. Aytish kerak, to'xtab qolmasdan. O'zi qanchalik bir-biringizni yaxshi bilasizmi? Biz necha yildan birimiz? 3 yilmi? 3 yil. Xo'p, Zarina qanaqa qiz? Chiroyli. Bilamiz uni, bilmaganlarimizdan ayting. Ha, bilamiz uni. Juda ham mehribon, jahldor. Orada bo'lib turadi. Har doim emas, orada jahli chiqsa bo'lib. Jahli chiqsa nima qiladi? Baqiradi. Baqiradi va tez gapiradi. Baqirib tez gapiradi. Samir qanaqa bola? Samir zo'r bola. Ko'yni ochiq, ko'yni toza, xushchaqchaq, mehribon, juda ham ayol kishiga mehribon. Men shu jihatini juda ham hurmat qilaman. Ayol kishiga har doim birinchi o'rinda ayol kishiga mehribonchilik qiladi. So'nggi paytlarda ijodiy safarlari har doim shov-shuvlarga sabab bo'layotgan mashhur shaxslardan biri bu turk aktyori Burak O'zchevitdir. U bu safar yana Rossiyadagi muxlislari bilan ko'rishdi. Чтобы ушам тоже было тепло. Кулакларым да сидит. Ты шел к этому всю жизнь, мне кажется. Bundan oldingi tashrifida esa esingizda bo'lsa, hatto xonanda Dima Bilan ham aktyor bilan suratga tushish uchun navbatda turgan edi. Ammo bu galgi tashrif anchayin sokin o'tdi. Burak hatto rus tilida qo'shiq ham kuyladi. Esingizda bo'lsa, sal oldin aktyor Qozog'iston, Pokiston va bir nechta davlatlarda bo'lganida muxlislar qurshovida qolib ketib, hatto yurishga yo'lini zo'rg'a topgan edi. Ma'lumot o'rnida Burak O'zchevit O'zbekistonda ham ikki marotaba mehmon bo'lgan.
Ha, aytgancha shu kunlarda esa Turkiyada suratga olinayotgan serialda bizning aktyorlar ham faol. Ulardan biri Javohir Zokirovdir. Kechagina Burak O'zchivit Rossiyaga ikkinchi tashrifini amalga oshiribdi-da. Esingizdami, O'zbekistonga ham Burak O'zchivit kelgan edi. Nimaga buni qarayapsizlar endi? Munosabatingiz yaxshi emasmi? Men odam tanimayman, u ham meni tanimaydi. Burak O'zchivit. O'sha kimligini anaqa turib bilmaysiz, bilmaysizmi? Karasevda. Ha, endi men ham kel, Burak O'zchivit kim edi? O'zim ismim esimdan chiqib qoldi hozir. Men bitta bolani yaxshi ko'raman faqat. Ya'ni Mehramaldan. Men seni topaman dedi. Umuman qaysi biri bilan birga rol ijro etgan bo'lardingiz? Mert Ramazan bilan Arduk Barış bilan faqat. Faqat. Burak O'zchivit taklifga tushmasdi. Faqat. Men taklif qilmaydi. Agar o'sha men aytgan aktyorlarni taklif tushganda o'ylamasdan turib ketardim. Sizcha qaysi aktyor bilan yoki aktrisa bilan rol ijro etishni? Afra Sarachovlu degan aktrisa bor, o'sha bilan o'ynardim men. Mana ikkalamiz borsa, men Afra bilan ketardim-da bu. Bebaho dunyo. Xullas o'rtoqlar, bugun meni yonimda go'zal, latofatli, chiroyli. Mazami sizga eshitish so'zlarini. Qasi yoqarkan, nima qilsa? Yo'q, demayman. To'g'ri. Zarina Yo'ldashova bo'ldilar. Sizga ham xursandmiz kelganingizdan. Garchi sizning og'zingizdan gap olish ancha qiyin ekan. Men bilmagandim, buni qiynalaman deb. Odatda hayotda gaplashganimiz juda ham bir kam gapiradigan qizlardan emas. Lekin ancha hozir yopilib qoldingiz. Katta qiz bo'lmiz deysizmi? Chunki hayotdagi gapni ko'rsatuvdagi gap aralashtirsa yaxshi. Yaxshi bo'lmaydi. Hamma aylin. Ko'pchilik xafa bo'lib qolishi mumkin, o'shaning uchun. Yaxshi. Biz esa hech kimni xafa qilmaymiz. Biz ham hech kimni xafa qilmagan holda sizlarga rahmat aytamiz. Kelganingiz uchun. Chaqirganingiz uchun. Kursi menga juda ham yoqdi. Qiziqarli ko'rsatib ekan. To'g'ri. Bar davom bo'lsin. Sizlarga omad, charchamanglar. Rahmat kattakon. Yana kelaman. Xohlasa. Xayr. Sizlarga ruxsat. Rahmat. Rahmat. Qamilga chiqing.